Assalomu alaykum. Mavlono Rumiy shunday deydi. Sevgi va rahim insonlik, g'azab va shahvat hayvonlik vasfidir deydi. Xullas kalom kunning eng so'nggi darsi nihoyalab qolgan bir payt edi. O'quvchilar tashqariga chiqish uchun juda ichidan sabrsizlanadi, hammamizda bo'lgan. Kitoblar, test, daftarlarni yig'ishtirib, papkalarga solib, tezroq qo'ng'iroq chalinishini hamma intiq bo'lib kutayotgan bir payt. Faqat Ali unday qilmayotgandi. Ali tayyor emas edi. Balki hammadan orqada qolishdi, bir bahonasini qidirayotgandi. Qo'ng'iroq chalindi. O'quvchilar hammasi o'zlarini eshik ko'rdi. Faqat o'rnidan qimirlamagan Ali bo'ldi. U sekin-sekin narsalarini yig'ishtirdi. Ko'z qiri bilan o'qituvchisiga qarab qo'ydi. Ikkinchi tomondan sinfdoshlarini hammasi sinfdan tark etdimi, sinfdan chiqib ketdimi, buni tekshirib ko'rdi. Bu holatlarning hammasini o'qituvchi bir holatda sezdi. Tinchlikmi Ali? Uyga ketmaysanmi? Deb so'radi Ali. Eng oxirgi sinfdoshini ham chiqib bo'lgandan so'ng, sinfxonadan chiqib bo'lgandan so'ng shunday javob berdi. Siz bilan gaplashmoqchi edim. Agar vaqtingiz bo'lsa, imkoningiz bo'lsa, siz bilan gaplashmoqchi edim. O'qituvchi aytdi, Nurxon o'qituvchining ismi, juda ham yaxshi dedi. Nima haqida gaplashamiz? Ali aytdiki, o'rtog'im Ahmad bor-ku dedi. Ahmadga nima bo'pti? Oilaviy ahvoli u qadar yaxshi emas chamamda. Chunki tushlik yemagiga ayrim kunlari hech narsa olib kelmaydi, onasi hech narsa bermaydi unga. Biz hammamiz ovqatlanamiz, u yemay o'tiradi. Bizga qo'shilmaydi, bir narsalarni bahona qilib sinfxonadan chiqib ketadi, u qiladi, bu qiladi. O'qituvchi aytdi, xo'sh unga yordam bermoqchiman. Ammo meni yordam berganimni eshitsa, meni xafa bo'lib qoladi. Har kuni bitta nonga pul orttirsam-da, har hafta sizga bersam, siz ham bu pullarni unga bersangiz. Mana shularni aytib, Ali cho'ntagidan mayda chuyda pullar chiqardi. O'qituvchining stolini ustiga qo'ydi. O'qituvchisi pullarga tegmadi. O'rniga o'tirib fikr qildi. Ali haqidagi bilganlarini xotirladi, xayoliga keltirdi. Alini oilasi ham juda og'ir ahvolda yashashardi. O'qituvchi Alining bu qadar keng fikrliligiga, rahmdilligiga ich-ichidan qoyil qoldi. Ali bir boy oilaning farzandi emasdi. Shunga qaramasdan yordam qilishni istayotgandi. Ustiga ustak yordamining sir bo'lib qolishini talab qilib qo'yayotgandi. O'qituvchi Nurxon Aliga shunday dedi. Shoshma. Bilishimcha sizlarning ham moddiy ahvolingiz unchalik yaxshi emas. Shunaqami? To'g'ri ustoz dedi. Otam mardikor. Har kuni ish yo'q, deyarli ish topolmaydilar. Ammo men ham qarab turganim yo'q, men ham ishlayman, pul topaman. O'qituvchisi so'radi, qayerda ishlaysan? Novoyxonada desam ham bo'ladi. Novoyxonada yopilgan nonlarni bozorga olib borib sotaman. Odamlarga sotaman. Qanday qilib yurib sotaman? O'qituvchi yana o'yladi. Yaxshilikning bunaqasiga qanday ot qo'yishni bilmayotgandi-da ich-ichida. Nomini topolmayotgandi. Bu faqir bolani, faqir oiladan kelgan bolani, faqir oiladagi yana bir bolaga yordam qilish, buni nomini qo'yolmayotgandi. Haqiqatdan uzoq bir hol edi bu.
Ali'ni bir şekilde bu fikirden kaytarış için bir çara kıdıra başladı. Şimdi bu çaranı topuş için onu hafa kılmazdı gerek. Onu cüda nazik düşündürüş gerek. Naziklik bilen anlatış gerek. Oktuvçu etti içi de yani azırak yaplaşsam belki bir çarasını topamayan. Kim Ali'ye okurildi ve etti ki katta bolsan kim bulmaksan Ali dedi. Cüdayan boy biznesmen bulmaksan. Nima uchun? İnsanlarga ko'proq yordam bermoqchiman. İnsanlarga ko'proq yordam berish uchun. Yaxshi dedi o'qituvchi. Menga qara Ali. Ahmadlarning moddiy ahvoli yaxshi emas. Bu to'g'ri. Ammo sizlarniki ham ularnikidan unchalik farq qilmaydi. Menimcha shoshmaganing ma'qul. Aytganingdek boy bo'lib ketganingda insonlarga o'sha payt yordam qilarsan. Mana shunday qilsak bo'ladimi? Bo'lmaydi dedi Ali. Hozir yordam qilishim kerak. Hozir yordam qilishim shart. Nega bo'lmaydi? Uch sababdan bo'lmaydi. Birinchisi bu pullar zotan menga tegishli emas. Yaxshilik qilganim uchun Alloh meni insonlarga sevimli qilib ko'rsatyapti. Insonlar ham buning ta'sirida mendan ko'proq non sotib olishyapti. Gohida kun bo'yi bozorda o'tirib non sotganlardan ko'proq non sotaman. Buni sababi shu, Alloh meni yaxshiliklarim uchun insonlarga sevimli ko'rsatib qo'ygan. Ikkinchisi daraxt yoshligida egiladi deydi dadam. Hozirdan yaxshilik qilishni o'rganmasam, katta bo'lganimda keyin o'rgana olmay qolishim mumkin. Keyin egi bo'lmay qolishim mumkin meni. Qotib qolishim mumkin. Uchinchisi, eng muhimi bu katta bo'lganimda juda boy biznesmen, ish odami bo'lmoqchiman dedim. O'z vaqtida sarmoya qila olmaganlar katta biznesmenlar bo'la olishmaydi. O'qituvchi xuddi qarshisida bir katta odam gapirayotgandek jim turardi. Keyin bu oxirgisini yaxshi tushuna olmadim. Biroz kengaytirib tushuntira olasanmi dedi. Tushuntira olaman dedi Ali. Hozir juda boy bo'lmaganim uchun kunda bitta nonga yetadigan pulni yordam qila olyapman. Bundan ortig'ini bera olmayman. Yo'q chunki. Dadam aytadilar-ki, Alloh jannatga imkoni qadar yordam qilganni albatta kiritadi, deydilar. Ya'ni imkoni qadar. Hozir kuchim shunga yetgani uchun bu yordamni qilishim shart. Shunga yetyaptimi? Demak, shuni qilishim shart. Agar diqqat qiling. Agar boy bo'la olmay o'lib qolsam, balki buning soyasida, ya'ni bu qilgan ishim sababidan Alloh taolo meni jannatga kiritishi mumkin. Bundan ham foydaliroq sarmoya bo'lishi mumkinmi? Dedi. Bu vaqtga kelib o'qituvchining ko'zlari jiqqa yoshga to'lib bo'lgandi. Boshini tushundim deganday qilib qimirlatdi-da stol ustiga Ali qo'ygan pullarni birin-ketin to'play boshladi. Mashinaqa. Sog' bo'ling.